Mana bu ham kelganmi? Ha. Shu Furqon, u qaynonasi qolgan yuziniki, u bitta qaynonasi tomondan. Yanga bitta o'ling eshikdan nimani ko'radi u bunaqa qilib olganimdan? Bunga ko'rmaydi uni. Bitta o'lib o'savering. Mana shuni desa. Ha, iling. Buni kim tikkan? Nodira tikkan buni. Kiyib ulguradimi degan savolni beringlar. Baribir o'qishga bo'ladi, o'qing. Hali bunaqa qilmasa ham bo'lmaydi baribir. Endi kiysin endi. Kiyar. Bet qilolmaydi. Ikkita uchta asr qilib, yog'ini nari qilib. Ana shuni hammasini gotov qilish kerak. Chunki o'qigan bu ishlaydi. 4 ta asr qilish kerak chalanda, u ham qiladi-ku baribir. Hammasi bezaklik. Bozornikidan olish kerak, tayyor, qimmat. Xola, ular ko'pisi gotov ularniki. Ha, shuni Papling. Ha, bo'ldi shunaqa qilgan bo'lsa. Ko'ylak burib, troyka, dvoyka, gotov ko'ylaklar. Ha, ular olganmisa. Ko'kiz ustidan birov nima bo'ldi yanga? Shunaqa surtinganmi uzun? Buni kim tikdi? Chiroyli chiqdi. Shu chiqdi, o'zi. Charchadingiz? Bilaman. Yo'q, Habili mana bunaqa qilamiz. Ko'rdingizmi, Marjon mana? Ha, gapiring. Primarga mos qilib tikishda. Ha. Xudolar keldimi? Nima deydi? Mana hamma joqqa. Shu rangi bor ekan bu. Ey, darvozaxona ustasi taqinga qanday? Qancha? 120, 120. Qorasini olayman, ko'ring. Qorasi dahshat chiqadi. Siyo degacha men bir baribir. Jigardan olganlar u ham bogati boshqa. Jigardan mana bo'ldi. Hamma baskari takmasa. Na, uncha elektr rangash emas. Ganda Ha, shu. qorasini olashib turib, bitta ko'ylak qilib bering. Elektr rang tushdi endi. Kelin apa istedi Ana, olmanglar. xola, ana buni ko'ylakdan rangi. Ha, o'sha mani.